O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati tabiiy gazni tashish, saqlash va tranzit qilishga ixtisoslashgan yagona magistral gaz uzatish tizimi operatori hisoblanadi. Bugungi kunda jamiyat tomonidan 14 ming kilometrga yaqin yuqori bosimli magistral gaz quvurlari tarmog'iga xizmat ko'rsatiladi. Aholini tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida Jizzax viloyati hududidan o'tuvchi magistral gaz quvurlari tarmog'ini kuz-qish mavsumiga tayyorlash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati tizimida 14 ta hududiy va tizim tashkilotlari bo'lib, ularda 8 ming nafardan ortiq ishchi xodim mehnat qilishadi. G'allaoral magistral gaz quvurlari boshqarmasi tizimdagi jami 1343 km yuqori bosimli gaz quvuriga xizmat ko'rsatadi. Bugungi kunda mazkur tarmoq xodimlari Paxtakor Yangi Yer magistral gaz quvurining 1-tarmoq 11-12,5 km uchastkasida 1500 paganometr nuqsonli qismini mukammal ta'mirlash ishlarida faol ishtirok etishmoqda. Diametri 1020 mm bo'lgan Paxtakor Yangi Yer magistral gaz quvuri 1984 yilda foydalanishga topshirilgan bo'lib, umumiy uzunligi 81 kilometrni tashkil etadi. Ushbu obyektning 11-12,5 kilometrda mukammal ta'mirlash ishlari O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyatining 2024 yil mukammal ta'mirlash yillik rejasiga kiritilgan bo'lib, hozirda ushbu qurilish ishlari uchun zarur 1500 paganometr po'lat quvurlar keltirilgan. Po'lat quvurlar nuqsonli qismlarni almashtirish uchun yer ustida 800 paganometr qismi montaj ishlari amalga oshirildi. Ushbu qurilish montaj ishlari maxsus pudratchi tashkilot tomonidan amalga oshirilib, 25 nafar ishchi xodim va 10 ta maxsus texnika jalb qilingan. Ushbu tadbirlar natijasida magistral gaz quvurining o'tkazuvchanligi oshiriladi va Sirdaryo, Toshkent va Vodiy viloyatlariga gaz yetkazib berish yaxshilanadi. Albatta, bu tarmoq uchun yetarlicha po'lat quvurlar keltirilgan. Ishchi xodimlar uchun ham maxsus kiyim, zarur jihozlar va kerakli shart-sharoitlar yaratib berilgan. Quvurlarni bir-biriga sifatli payvandlash mas'uliyati texnik xodimlardan ham alohida e'tiborni talab etadi. Ayni biz ish olib borayotgan jarayonlarda Paxtakor Yangi Yer 1-tarmog'ida 11 kilometrdan 1,5 kilometrni montaj demontaj ishlari olib boryapmiz. Quvurimizni payvandlashda sifatini to'liq nazoratga olyapmiz. Amalga oshirilayotgan bu kabi tadbirlar natijasida birgina Paxtakor Yangi Yer magistral gaz quvuri orqali Sirdaryo, Toshkent va Farg'ona vodiysi viloyatlariga tabiiy gaz uzatishning ishonchliligi va samaradorligi ortib, barqarorligi ta'minlanadi.